islomda xizmat qilib go'zal xotima bilan robbul alaminni huzuriga ketgan ulamolarning orqasidan tosh otuvchilar ko'payib ketdi. Holbuki musulmonning obro'si musulmon odamga haromdir. Holbuki musulmon o'tib ketgandan keyin ham uning harom bo'lgan obro'si ikkinchi musulmonga saqlanib qoladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam "Uzkuru mahasin mautakum" deganlar. Vafot qilib ketganlaringizni yaxshi amallarni gapiringlar. Va kuffu an masavihim, ularni yomonligidan tiyilinglar deganlar. Mabodo yomonligi bo'ladigan bo'lsa, gapirmanglar deyilgan. Nima bo'ldiki, haddan oshganlar paydo bo'lyaptiki, ulamolarni o'tib ketgan ulamolarimizni, valiylarimizni orqasidan tosh otuvchilar ko'payib bormoqda. Nima bo'ldiki, dinga xizmat qilayotgan ulamolarni obro'sini to'kmoqchi bo'layotganlar ko'payib boryapti. Bir narsani unutmaylik birodarlar. Bu aslida islom dushmanlarining ishidir. Islomga xizmat qilayotgan ulamoni obro'sizlantirishga bo'lgan harakat nima uchun bo'ladi? Shu islomga bo'lgan xizmat to'xtab qolishligi uchun bo'ladi. Mana shu narsa yotadi qasdi. Mashayxlarimiz aytadilarki, hech vaqt ikkita ahli ilm urushmaydi. Agar ikkita ahli ilm urushayotgan bo'lsa, bilingki, bittasi ahli ilm emas. Ahli ilm niqobidagi munofiq bo'ladi deganlar.